Rusiyada uyub quruş realnən heç gün görüşədi. Üçdə variant var, elastikada, taxtada, qaza blokda. Просто гарантиясы 200 yıl. Harayla, çırılır gücəyə bugün. Можете рассказать, что будем делать сейчас? Сейчас настраиваем роутер. Интернет вверх ходит. Ну как работает? 4К. И прямое подключение на телевизор получается. А сколько будет стоить это вот все добро? Это детьми. Mana iş boshlandi, xudo xolasa. Mana bugun keldi. O'zbek ishlar tashmaydi. Ya he, hormaylar. Mana ikkinchi mashin keldi. Beton. Yiqilsa kontent bo'ladi-da. Mana endi 3-chi mashina keldi. Hozir mana shu yerdan bir o'rta mashina yiqilmasa bo'ldi, uni qaraylar qana qilib bo'ldi. Mana 1 million 300 kuba va nihoyat betonni quyib bo'ldik. Dokument suragi tugadimi, quda? Ko'chaga chiqarmay o'tiribsizmi uyda? Keng mensinib yerishimini topdim. Men quda xolam ikkalamiz xosizga biz batafsil ma'lumot beramiz. Qarang quda. Dokumentingiz suragi tugagan, ko'chaga chiqalmay ko'nglingiz g'am, nima qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizda patch tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimda xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadrdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lishni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bek qarab jo'natadi. Endi Xudoxoyda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketdi. Xudoxoy tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali to'davratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizani o'zimizni vaditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kameraga yaqinroq bo'ling. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Kuttina yeraman. Hey, Rustam aka ketdi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Boylar yaxshimisizlar? Ishlab bo'lyaptimi? Endi men podpishchilar faqat boylar deb gapiraman. Normalmi shular? Ha? Gap yo'q, boylar yaxshimisizlar? Ishlab bo'lyaptimi? Demak, men ofisdaman. Instagramda apros qo'ydim. Rossiyada uy qurish necha pulga tushadi? Sizlarga qiziqmi shu videoni chiqarib ketsam desam, ko'pchilik ha-ha deb yozib yuboribsizlar. Bu birinchidan menga kontent bo'ladi, ikkinchidan o'ylaymanki, sizlarga ham foydali bo'ladi. Rossiyada uy qurish realni necha pulga tushadi? Hamma sifralarni birma-bir ko'rsatib boraman, qilinayotgan ishlarni ham ko'rsatib boraman. Uy qurishda ham har xil bor ekan. Menda hozircha 3 variant bor. LSTK'da, bu atsenkovichni profillarda, taxtada, panelni uylar, keyin gazobetonda, gazoblokda. Gazoblok, gazobeton ko'pchilik har xil deydi-ku. Shu 3 yo'nalishda uy qurishni o'ylab yuribman, lekin qaysindan boshlashni bilmayapman, to'g'risini aytsam. Uchastka sotib oldim, bundan oldingi videoni ko'rgan bo'lsanglar kerak, yoki mana bu yerda mana tepada chiqib keladi. Shuni bossanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Qanaqa joydan, qayerda yer sotib olganimni, banyasi bilan sotib oldim. Hozir o'sha yerda endi uy qurishni yo'lini ko'rish kerak. Birinchi menga qiziq bo'lgan narsa LSTK o'zi nima u? Borib profilni o'zim qo'lim bilan ushlab ko'rmoqchiman. Va o'shanda uy qursa bo'lar ekan. Plan shu. Uyni razmeri g'adatda 160-170 kvadrat metr. Yoki hozir men bir etajli uy quraman deyapman, balki ikki etajli ham bo'lishi mumkin. Bilmayman, hammasi endi dalnaychi deysizga bog'liq. Shunaqa, hozir esa ofisdaman. Ofisda bolalar bilan mana ishlayapmiz. Tez kunda lichni brend haqida to'liq ma'lumot berib ketyapman. Mana men brend hozir jama Telegram bilan shug'ullanyapti. Yaxshimisiz? Zo'r. Hammasi normalmi? Darslarni ham tayyorlayapmiz. Ha, dvijmish ketyapti. Zo'r. Xudo xolasa bu shaxsiy brand bilan shug'ullanadigan odam emas. Hatto dunyoqarashini kengaytirish uchun ham o'rganadigan darslar bo'lyapti. Bo'lyapti. Xudo xolasa hammaga foydali bo'ladigan. Biz mahsulotimiz uchun uyalib qolmaymizmi? Yo'q, uyalmaymiz hech qachon. Aniq.
aniq 100% javob. Shu uchun harakat qilamiz, har bir darslarni yozib. Gap yo'q. Bir oy bo'ldi. Ali ham mana bu yerda videolarni taqlayapti. Ali, yaxshimisiz? Endi birdaniga men ham reklama qilib o'tib ketay deyapman-da. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Men brand degan hozir mana biz o'zimizni bir yo'nalishimizni ochdik. Proyektimizni. Proyektimizni. O'zi mana qarang-da, shaxsiy brand degani nima? Avvalo assalomu alaykum. Shaxsiy brand degani qisqacha qilib, lo'nda qilib aytadigan bo'lsam, odamning yuzini tanilishi. Masalan, Rustam Rahmonov. Rustam Rahmonov shaxsiy brendi bormi? Ha, shaxsiy brendi bor. Chunki Rustam Rahmonov desa odamlar ko'zini oldiga siz kelasiz. Shaxsiy brendini odam rivojlantirib, kak minimum o'zini produktini sotib oladi, o'zini produktiga davriy orttirib oladi. Yoki masalan o'zini produktini sotmoqchi bo'lmasa, agar birovlarning produktini sotsa bo'ladi yoki birovni produseriyat qilsa bo'ladi. Kak men deylayim. Biz qilganimizdan masalan olasiz odamni, o'rgatasiz, ko'rsatasiz, nimani qanday qilish kerak, o'shanday qilib mashhur qilsangiz bo'ladi. Kak minimum sotsial sektorda mashhur qilinishida. Masalan, kimni qildik oxirgi paytlarda? Oxirgi paytlar bo'lganlaridan doktor Shuhrob misol qilmasak bo'ladi. O'zingiz ko'rsangizlar bo'ladi o'zlaringiz. I undan keyin Ilhom akaning YouTube'larini, Monsterni. Ilhom ham mana rabochiy mestasi. Mana shu yer. Как раз mana shu ideyani ham qildik. To'ylar muborak, endi eskicha qilib, mana shu stilda o'zi Ilhom mana shu yerda o'tirib video oladi. Hozir biz YouTube bilan shug'ullanyapmiz. Instagramda o'zini Instagram bor edi, prokachat qilayotgan edi. Hozir lekin YouTube'da gazini bo'lsak, uje 800 ming, qachti 780 ming. 780 ming uje podpishik bo'ldi 3 oyda. Ha, bu realni podpishiklar, realni odamlar. Realni odamlar. Prosmotrlar bilan ko'rsa bo'ladi undan. Shuna endi qarangda, hozir aytishim mumkin. Masalan, men taksistman. Yoki men quruvchiman, menga lichniy brend nima kerak? Hammaga kerak aka. Masalan, nima uchun taksist, o, taksistsiz. Taksilik qilib yuribsiz, примерно доходы 70 ming 80 ming rubl deydi, средний. А, личный брендингиз rivojlantirasiz, o'zingiz shaxsiy brendingizni ko'rsatib boshlaysiz. Как минимум таксопарк ochasiz. Таксопаркка odam qidirish xohlamaysiz. Уже sizni ko'rayotgan odamlar таксопаркingizga keladi. Sizning доходыңыз 3 barobar, 4 barobarga oshsa bo'ladi. Quruvchi, misol keling, shu paytgacha bir kishini qo'lda ishlab o'tiribdi. O'zining shaxsiy brendini rivojlantiryapti, blogini yurg'izyapti, i o'zini streytinglik kampaniyasini ochadi. Nimaga bir kishini qo'lda ishlash kerak, o'zini streytinglik kampaniyasini ochib, o'ziga odam yig'adi. Qayerdan odam yig'adi? Internetdan odam yig'adi. Boshqa qayerdan? Xuddi shunday kampaniya ochib, u ham xuddi shunday dohodini 3 barobar, 4 barobarga ko'tarsa bo'ladi. Endi mana yana bitta savol bor-da, men g'ir bekorchiman. Vobshe hech nima qilmayman, hech nima ish qilishni bilmayman. Men o'zim brendimni rivojlantirsam bo'ladimi yo'qmi? Конечно, aka. Aytasizlar-da. Bitta YouTube'dan, Instagram'dan kanal ochasizlar. Qanday qilib professionalni bekorchi bo'lishni ko'rsatasizlar? Tamom, men hazlashmayman, bu realni. Bor shunaqa kasb kontentlar bor shu. Vobshe bekorchisizlar, shu kontentni ko'rsatishni boshlaysizlar. Endi bu sotsialniy setlar ham, masalan, YouTube, Instagram, boshqa joylar, bu hammasi bu sizlar uchun bir instrument. Instrument. Bu instrumentni qanday ishlatish kerak, qanday hammasi haqida ma'lumotlarni to'liq ma'lumotlar. Qayerdan biladi? 14-chi kuni, 14-iyul kuni katta bitta ochiq dars bo'lib o'tadi, bepul webinar bo'ladi. O'shanga kelganlar nasib bo'lsa agar ko'radi. U narsaga ko'rish uchun, qatnashish uchun mana pastda ssilka qo'yiladi. Qo'yib o'tsangiz. Telegramga ssilka. O'sha yerga borlar faqat kela biladi, ko'rib biladi narsani. Da. Opisaniyaga ham, kommentariyaga ham zakir bitib qo'yaman. Tashto shunaqa, o'tinglar, ko'ringlar, biz realni mana ko'rsating, og'a. İşte gazini beryotibmiz. Shunaqa. Hozir sizlarda ham vaqtingizlarni ko'p olmayman. Hamma ma'lumotlar bu yerda, lichniy brend bo'yicha. Hozir esa to'g'ri biz LSTK nima o'zi vobshe? Shuni ko'rish ketamiz. Ketdik. Siz tushuntiring-da, nima bu? LSTK. LSTK. Hozmasizga buni yonidan ushlab ko'rib ko'rasiz. Buni profillarda har xil diametri bormi? Любой диаметр. Hamma sinov vaprosa da? Da, sinov vaprosa talshinasiga qarab da, kachestvoga. Ha. Tom eto vobshe sovsem boshqa bo'ladi, lekin material odno i to zhe, no konstruktsiya po-drugomu bo'ladi. Sizlar qarang-da, balkalar orasi ham juda uzoq, bemalol ko'tarilar ekan-da. O'qishga ham qorpor, yo'qsa ham farqi yo'q-da. Естественно. Bu bitta, menda прямо трёхэтажный degan. Zonada. Bu yoq 3 etajli uy-ku, a? 3 etaj, ana. Ha. Siz o'tgan kuni mana nima qilasiz? Taxtami dedingiz-ku? Ha. Ko'rasizmi? Ha. Как стропила, ну, эластика. Qay buni ushlab ko'rsa bo'ladimi? Salingi ichkaroqlarini, nimalarini? Ha, normalmi? Bu budishi stroykani, budishi sechani. Uni vot oldin bilan narsa qilsam ko'tarardi, nima qilardi? Ha. Bu mana ki, намного дешевле, намного прочно, намного быстрее. Намного дешевле деганыз? Ну да, вот не прямо намного. Тахта билан нима фарқи бор? Тахта билан ер билан осмончи фарқи бор. Масалан? Тахтаңиз нечи йил гарантия берди? 50 йилми?
Bilmasam? Bilmasam? Bunga 200 yıl garantiya beradi. Yo'q-ku. Prosta garantiyasi 200 yıl. Mana yangisi. Mana quryapsizlar da hovsini. Da, ikkinchi zdaniyani boshladik. Assalomu alaykum, hormaylar. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyapti, sog'liklar. Kayfiyatlar? Bu shap-shap-shap o'zingizlar qotiraverasizlar-da? O'zim qotirsangiz bo'lar. Konstruksiyani olasizmi? Aha. Konstruksiyani olib zakaz berdingiz. Siz ne xohlaysiz, platit ustalarga. Aha. Assalomu alaykum. Spokoyno olasiz. Yaxshimisiz aka? Ishlaringiz sog'liklar. O'z serib ketaverasiz-da? Ha. Endi buni bu mamlaka bitta kelyapti. Ha, bunday professionallarga aytaman desangiz, qimmat tushadi. Nech pul yetiriladi bitta uyda? Ha, profilda. Bu jangichka emasmi, yo? Yo. Ha? Bu qarang 1-2 mm. Aha. Ingichkasi bizda hisoblanadi 8. 1 mm-ga yetmaydigan bo'ladi, tushunasizmi? Qarang, Lego bo'lib chiqib kelgan. Buni o'g'lingiz ham yig'adi. Mana shuna kelganda? Hammasi pod razmer, mana keyin. Просто qo'yasiz. So'ng. Lekin interesni nimada? Tersa bo'ladi. Bu nimaga men sizga? Nimaga yaxshi bo'ldi? Uy masalasiga nimasi nimaga yaxshi? Nimaga yaxshi? Birinchidan absolyutno slovo posadka bo'lmaydi buni. Tushunyapsizmi? Uy qurasiz, slovo posadka bo'lmaydi. И yog'och bo'yagi yog'ochni nima deydi anisi bor-ku? Содержаниясы qiyinda ushlab turish. Buni buni bunaqa narsa вообще yo'q. Chirishi, qurt tushadi, или посадка bo'ladi, или yurganda pol g'iti-g'iti bo'ladi-yu. Aha. Ko'p joylarda o'zingiz ham ko'rasiz. Shunaqa narsa просто bunga begona. Bu qanday bo'ladi? Uyni proyektini tashlab beriladi. Siz uyni proyektini sizga kimdir qilib berdi. Aha. Siz ko'rdingiz. Sizga aytdi ustam, mana-mana-mana dedi. Ana shu narsa просто mana shundan bo'ladi. Temirdan bo'ladi. Temirdan. Taxtani o'rniga temir ishlatiladi. Da, lesensiyadan tortib hamma-hamma joyingizgacha, krisha-prisha hammasi temirdan bo'ladi. Da? Da. Bu просто nima deydi, реально долгосрочный материал da. Bitta qurdingiz esidan chiqardi. A sinov vaprosi. Sinov vaprosi. Men sizga nima dedim? 2 marta arzonroq dedingiz. Do 40% dedim. Aha. Sizni yaxshilar, ya zakon aldagan ekanman-da. Nimaga? Net, sinov vaprosi bilasizmi qanday? Arzon. No, kecha men u yoqqa borib gaplashganimda bekor aytibsan unaqa deb. Chunki именно hozir yaqinda normal materiallar ko'tarildi, не только желез ko'tarildi. Do 40% не можем добиться dedi. Ну, арзон больше мүмкін, там, 15-20%. Да это тоже нормально. От сила. 10% там нормально. Нет, 10% это само собой. От сила вот до 20% можешь. Ханага деді, мұндай, арзон рау қыса болады деді. Ага. Леген, йогач білен бұл сравнить никак-то, түшінесім. Бұл яқшы рау. Короче, қарайында мана, масалан, бұны ол дейс, теріп чық дейс, әне, де оллары істесвіне шынна. А криша чек, кришаны өзем шынан бөледі. Мана, қоз бұл кришады, доғыр ма? Да, бұл криша. Ага. Сізді конструкцияңыз, бұнақы болмайды, бұндан легкі болады. Ингіш кәрі болады, да? Короче, все, сіз үй дегенде болды, коробкаңыз. Болын тайор. Хамас темірді. Лесенса болса, лесенсаңыздан мана шынан шығады. Йой, маңын лесенса керек, бір этаж болады, 160 квадрат. Мана шу. Полный хамма нәрсасын ясап юборшады маңын. Есть варианты, хохласаңыз. Ясап юборады, хохласаңыз. Мана витіп көресің, подразмер. Шындай қып юборады, қаулыңызды. Шындай, лего дейм, ашытақта терас. Кеген яғаштан мәңгі бұны яға деген жайды біләді, участкада біле мусор болмайды, түшінесің. Ага. Борады, конкрет тік-тік-тік тақыланген, плашаткада шырайлы ішті қылынады болды. Қана қысо болатсақ болады маны проектімнің өйіне? Сізді проектіңіз кече ташады. Сізді енді бір қафтада сізге полны айтады. Чүнкі сізді өші деревянныңызді полны разберет қылады. Ага. Заңыва яғаш жайыға бұны қойып шығады. Ага. Енді естесімді кеп шығады сенасы. Болды. Неч бүлге кеп шығады? Полны конструкция. Мұны енді теріше, масала, өзімізден қалан ішлатып терсек болады ма? Қалан ішлатып деген жай жоқ. Ха. Тайор бұны. Міне, үкеңіз, жияныңыз, әмәкіңіз, қашар қысаңыз ба, бұлар, болды. Хоп, сіз аласыз ма ондан, дірел аласыз, істеушті, болды. Мәңге айтсаңыз ба, төркін ордан бері орды сезім, тұрс. Бұны қалан ішлатып деген жай жоқ да, түсінесіз. Хаман арсы өз тайор келады. Шын, қой іш керек, жай-жайға ұрып шықш керек. Қоқыласаңыз ба, хата қылмайсыз да, түсінесіз. А, жоқ. Қоқылайман десеңіз ба, хата қылышты иллажы жоқ. Хаман арсы тайор келады. Да. Ол зауыты ясап, полный ясап, под размер сізге жібереді да. Заказыңызға бағлы. Айттым ғой, сіз айтасыз зауытқа, короче, менге готовый конструкция жөнетесің дейсіз. Это подороже по-любому. А, готовый конструкция уже подороже. Ага. А вот такой под размер отрезанный манақасы, это подешевле. Тарс-тарс-тарс оласыз. Тайор қылған жақсы да, барыбір. Енді өзіңізге бағлы. Білесіз бе? Тема нормальный да? Так шунда құрып алармыз. Бұнда құрып алышты қараң. Аха. Сіз бұны мен просто сізді келгеніңізді, бұны көрің, материал көрдіңіз бе? А, материал. Лекин сізді деваліңіз мынандан болушы мүмкін. Подешевле. Аха. Ну прочный.
Ну, прочность это пипец прочный, потому что он шунчи нагрузкан, тазалки ушляет манышность. А что из кютар тут тоже? А сизы деволиз именно манышнан большим. Каналыга деволды? Да, я имею в виду манун дан. Чуным. Манун дан. А то масштабный манышнан курьяпты орыслар домды, чунки бун содержание намного дешевле. Курдиз болды, забыли. Бун бояги хар елі очып дуарыла, или там бірнерселар кыл, курт түшіп кетмасын, зак өтсе yoga çırıydı ki, şanakalar yok da bunda. Bu atınkovun değil. Atınkovun ya, çırımaydı diye mi kandı? Yok bir şey. Ne kandı? Katlık narsı yıkan. Bu neçilik bana şu? Birikkilik. Birikkilik? Birikkilik, bir milimetre, iki mikro milimetre. Aha, aha. Sekizlikler var, tonki. Ondan hem spek oyunu korkmaya kurarız. Lekin, misal için ben ondan yüzge, bana şu materyalden dört de geçse, ondan beş de kılışar. Haa. Nagruzkan'ı kısabı. Hozu uyla püyla hem arası kurup geti yaptı da şunla. Ne işin bu? Hem ben bütün insanı uyladım, sizge doğru geledim, yok mu? Demek dediğinde ana karakteriz var mı? Cahaya çıktı mı sıra satarsınız. Ha. Doğru mu? Bölçü mü ki? Bölçü mü ki ha? Kapı vıgıydın böyle sana mı şey yok? Biznes mi? O da mı şuna kapı vıgıydın böyle? Bırkılları koşuyor böyle. Oy benim mekrim çıkıyor. Ужин, а если узис учим, я же имею в виду, что это долгосрочный, конкретно прочный материал. Я в любом случае укурган, да, я же курчик я легко. Сотчка ям, кинем месте, сотчка ям. Да. Блин. Мне что узим это баллером, мне что баллером, алдын ишлемеген, мне бир күнде укурган. Бир күнде укурган. Бир күнде, мне что, килде, дедик, бир күнде, азы мен келемен, кемемен башка сөзді болып, өзлері спокойны мен сіз өзлері, шунчи катта. Тақалаташлар. Sizde 100 değil mi? O 2 günlük iş. Yok. Söylüyor musun? Haa. Bileyim, soplatır bir eşsiz gerek de siz bana ne iç bul şu adı bana, ben bilişim gerek. Şimdi ettim mi o kadar olası, taşladım, onu okur, rasımı kırıp, aa böyle 5 milyon demeydi, onu çarş, datta o soplap çıkarttı, konkret sizge fafak da ait attı, mandan. Haa. Kaç on sopla böyle adı? Aytım, bir haftanı soplayız. Hayırlanışı ne iç günü onu? Eğer daha da doğru kese, böyle pullu taşlanırsa? 2 haftaki gider. 2 hafta tayyorla beradı. Atsiyla 2 hafta gitti. Evet. Dete normal ne misal? Biz ungaça sıvayana uzucu keli vuradı. Sıvaya digen de ne mi? Pastana. Kuyasın mı? Yo yo sıvaya kıl yapız. Sıvaya. Yo ben gördüm. Uçaska kak bu. Ha ne mi adı? Ha. Ya ya emeğe video. Uklondu. Da sıvayız koyduza. Üstüge hatta bu tam 15 milimetre. 15 santimetre plita kısayız. Fundament kısayız. Böyle adı bu. Ken kol kılınadı bu. Ken. Oğurda kılınadı. Konkret mi? Да. Нима қиламиз? Ҳисоблатиб берасизми? Ҳа, ҳисоблатиб бераман. Қачон? Бир ҳафта. Хатя бу вақт бери. Мана. Ҳа. Кўрасизми? Бу нечилик бу? Бу ҳам шу 1-2, 1-2 ярим, 1-2 да, 1-2 чилик. 1-2. Бу самый мощный. А бу мощныйсими бу? Да. Бундан ичкариро қанақа? Бундан ичкаси, ну, тасаввур қилинг, бундан са ингичка бўлади. Ну, бу ингичка дегани это не. Ҳозир борим берди, бундан ингичкаро? Йўқ, биз ингичка вообще ишлатмаймиз. Мана бу шу. Бу ҳаммаси бир хил. Ҳа, бир хил ҳаммаси. Биз ингичка ишлатмаймиз. Нимага? Ну, потому что здание промышленное. А, здание катта. Нагрузка қор, крыша, площадка катта-ку? Ага. Мунда қамас, дух статимиз. Бу йоя болганча, ўша самый хороший материал. Хм, демак, дачага келдик. Бу ерда отметка қилдик. Uy tushadigan joyda belgiladik. Biz bu yerga mana televizor, pilvizor, antenna, xullas internet qo'yishga hamma narsani olib keldik. Bu, короче, dekor. Krepyosh. Televizor qotirishga. Bu yerlarda polni o'tini tozaladik. Yaqinda uyni boshlaymiz, xudo xolsa. Hozir o'tib ko'rsam. Dachani qurilishiga juda ko'p bosh qotirdik. Eng muhimi bu fundament. Fundamentni nimada qilamiz deb. Bir mana hozir ko'rsam. Перепад бўлганлиги учун где-то 1.5 метр мана. Яна олатган бўлса, кўрсатадиган бўлса, мана теппадан пасгача где-то 1.5 метр, ну, паслик. Специалистни чақирдик, мана бу ерда коғлаб ерди, таркибини кўришди. Свая қоқтурмоқчи эдик, бетонни сваялардан. Мана кўрдида. Короче, свая бўлмайди деди, винтовой свая уринглар деди, темирлик винтовой свая. Лекин яна бир ўйлаб кўрдим, ҳар тарафлама. Хуллас, бу ерга полный европадушка қўямиз. Мана шу уйни мана размери 160 квадратли уй, 2 этажли қимат қўймулик, 1 этажли қиляпман. Полный европадушка бўлади. Ким берларга заборларда оламиз. Хуллас, план, мақсадлар шу. Яқинда бошлаймиз уй бу ерда ҳам. Баниян тагларини мана теккизлаб чиқдик, нарсалар қўйиб, ўртасини ҳам теккизладик. Yani adı dajı damkırat turptu. Merdiyen boşka çakaladigon böldük de o hırge. Kulas körsüte mauniyem. Polnumunu verle tozalandı, örmullu. Karayla, anakı çırolgu joyu bugün.
ortadan yursa buna biz uyu örmoncağımız. Faras geldi ama gidip de uyutursa bana. Orada uyutursa balanroğ. Ha şu numaday. Banyadan. Banyadan hem balanroğ buladı. Polni örmonga karap durgan buladı lan örmonga. Bir yerlerden polni al tozalaymış. O da prosto ördürüp taşadık. Tozalaymış. Derya göçü ördürdük. Ha koşunu yeri. Kanaç rolü. Xuddi mana shuna qilamiz, xudo xohlasa. Vixadnoylarga keladigan joy bor. Hozir yana internetni ham chaqirib qo'yganman. Internet qiladigan odamni. Dachada internet qo'yish bu juda ham katta bir problema ekan. Hozir keladi, ko'rsataman protsessni. Bu yerda mobilni internet boru, lekin domashni internet kelmagan. Mobilni internetni ham bezlimitnisini qo'yish, o'zining apparatlari bilan hozir keladi. Internetni o'ziga deta manga 40 ming rublga tushyapti. Qaranglar, o'rmonni. Voy. Abi yağımız uji daryo. Yerde hiç niki balıkla bal tutup görürsen olmazla ya. Daryo ketken. Sokunlik. Dincilik dedik. Şuna ha. Ozu banyada uji yaşasayan böyle adı. Su, bor, ısık su, soğuk su. İnternet koyamız ozu. Televizor op geldik, televizor koyamız. Kuhne bor, yotuşka joy bor, çömülüşke joy bor. Ama arsa bor. Uji sekin, bu hadın oylağa keleye bir de yaşasa böyle adı. Yine görürüz. O sek sekin. Uydu kuruştu boşluğumuzu. Birinci bitonunu koyup, kim banyan tagini yap. Çotki kılıç gerek mi banyan tagi? Benim çotki kılıçımız gerek. Dauman adı da isteği dedik. Banyan için görsün. Yo bismillah. Polni tozalap çıkıldı. Hani. Kuhni bor. Bergel pardalı olağımız. Şöyle pardalı. Ayıştın aslında iş kımasını. Her şeyle yoksun. Evet, borup geldi ya. Hoş televizör dilağımız. Bana. Çıkarlarım tayyor. Ama sistemi işle yaptı. Manyanın içi birilerden toz alıp çıkıldı. Anlarız konkret ne. Benim olayını bir de yaşar. İşlesi böyle adı. Valla senin bir 40 kvadratlı uy böp oldu da. Şuna uy da bu. 40 kvadratlı. Studio. Parilkası. Şuna kay. Demek internetçiler kekunçu. Uxlavam olduk bir. Ya da şaşlık bir şey yapız. Можете рассказать, что будем делать сейчас? Сейчас настраиваем роутер. Роутер. Да. Потом будем сигнал смотреть, какой с оператором будет здесь вас покрывать. Здесь только мобильный интернет будет, да? Да, ну лосопчики нет. Нету. Нету. Оптики нет. Очень сильно просит, причем ему прям нужно. Ага. А какой мобильный будет сильный, такой и будем ставить, да? Какой будет сильнее, да, с оператором, лучше ловить, того и будем ставить. Ну, сейчас протестируем, сейчас настроим оборудование, новое. Это безлимитный будет? Да. Сколько будет месяц примерно? Мегафон 1000 рублей, МТС 1100, Теле2 самый дорогой. Какой? Теле2 самый дорогой. А сколько? 200 в месяц. А сколько будет скорость примерно? Пока сейчас не проверим. Ага. Сейчас протестируем все. Ну, оборудование, роутеры, пришли, там модемы есть, все есть. А куда ставим? Вот сюда? Ну, сейчас будем разбираться. Дом будет заходить два кабеля, в дом будет стоять роутер и промышленный модем. Ага. Болт сигналы на мобильный гарик, да? Антенна будет гарик. Пока интернет уйдет кончу. Маузумам. Сантехники легимесим еще питы. Мау смеситель, да? Полный. Алмаштырыш гарик. Мау смесителье. Ах, сместитель олды. Вы что-то яхши шлема япты. Вот алмаштырамыз. Как раз боллардан ключ олдым, ключ ок иди. Алмаштырып, вот чётки сместитель коямыз. Сантехник бөлгенімді қандай қылып шақси брендімді рожландырген бөлерді. Ар қандай мүджозды муаммолар ва оғырықлар мавжуд. Шуларны қысопка олып, контент план тузамаз. Бұнда емес. Бұ ел білан муаммоны қалқыламыз. Одамлар, сантехниклер жүдейм көп пұл олышады деп ойлайды. Yoki, aldanishdan qo'rqishadi. Shuning uchun birinchi rubrika. Yaxshi ustani yomon ustadan qanday farqlash mumkin? Diqqat qilish kerak bo'lgan jihatlar. Tozalik va tartiblik. Professional uskunalar. Turli xil ishlar uchun qanday materiallar ishlatilishini mendan ko'ra kim yaxshiroq biladi? Shuning uchun ikkinchi rubrika lifehacklar. Bu rakvinani hech qachon sotib olmang. Radiatorni qanday tanlash kerak? Turbalarni ximikatsiz qanday tozalash mumkin? Marketing qonuni bo'yicha har doim odamlar emotsiya orqali sotib olishadi. Shuning uchun uchinchi rubrika odzivlar. Наконец-то мне прочистили трубы. To'g'ri контент план билан, hatto santexnik ham mashhur bo'lishi mumkin. Qanday контент yaratishni bilmayapsizmi? Kommentariyaga. Просто мы хотим с этой стороны посмотреть, чтобы за телевизор вообще уйти. Два раза меньше, да, здесь? А, 60. Да, вот там то и дело, что здесь меньше. Не, хай лучше туда, если. 70 уже.
Да, там было у нас... Сколько мы там? 80, да? 88, по-моему, максимум. То есть мы хотя бы здесь 80 сделаем? Вот сюда поставили, да? Да. Давай ну, интернет вверх ходик. Ну как, работает? 4К. 4К уже запустили. Да? Тестируем нагрузку, да, смотрим. Ну еще подъестируем антенну. Сколько мегабит час получается? Сейчас под нагрузкой. Ну 40-50, да? А, 50. Ну это он додавливает. 60. 57-29, да, на загрузку. Угу. Ну телевизор, телефон будет работать. Два телевизора и 3-4 телефона. Все нормально. Самое главное, детям мультики показывал, да? Ну, во-первых, когда вы построите дом, ага. Дом два этажа будет? Один этаж. Ну, в любом случае, выше он будет. Да-да-да, выше вы. Естественно, мы, но сразу туда нужно будет перенести, а между домом и баней нужно сделать закладную из ПНД-трубы. Ага. И сюда кабель, сюда роутер просто подведем. А, все, и все здесь поставим как точку. Вот в любом случае, когда будут стены зашиваться, электрика нас сразу вызвать, и мы все подготовим. Обязательно. Вот он отключил интернет. 70. 70, 68, 75, 70, даже до 80. 80, да, где-то? Ну, в среднем берем 70, потому что он продавливается в 70. Ага. Короче, Маша, Хэнгман, сложная система была, да? А это как называется вот это? Модем. Производственный модем. Это вы сами производите, да? Собираем, да. Собираем, да. Все. Ага. Это их, да. Ага. Значит, это через антенну ловит сюда интернет, передает на Wi-Fi? Роутер. Да, на роутер передает данные. И все. И все. И прямое подключение на телевизор получается. Да. Были. Да. А берем она? Конечно, были. Профессионалы, а? Даже. Еще не чероли, любят хозышки, а? И она антенна. Конечно, антенна были. Были. Озе, суммасыны вламыз. Нечпуль были, да, инде бу. Полный интернет везге. Вам еще 35-40 мин рубль от рохода. А сколько будет стоить это вот все добро? Это 33 комплекта и 4 тысячи работы. Общий? Это 10 мин. 33 или 4 тысячи работы. Да, да. Спасибо вам. Очень крутая работа. Нам понравился. А диктуйте, да, номер, если кому-то нужно будет, вам позвонят. Два номера есть. 8-920-584-55-30. Ага. И 894-091-21-12. Спасибо. Звоните. Все. Все. Всего доброго. До свидания. Все, ребят. Спасибо. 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 Ina uzbergi bitta kamera qo'yamiz. Bu tarafga bitta kamera qo'yamiz. Ishni boshlaymiz. Ha, uja ayoqlar qo'l bo'lyapti. Mana shu taxta yetadimi Apalovkaga? Yetmaydi-da? Ayoq. Bo'ldi. Endi ketamiz. Xayrdachi. Bu yog'ini endi o'zingizlar tushunasizlar. O'zbekchilik. Bir etajli uy qurmoqchi edim. Uje 2 etajga aylanib ketdi, bilmayman nimaga. Короче. O'zbekchilik qursin dedik-ku, anchik. Xullas 2 etajli uyga aylanib ketdi, lekin shu obyom o'zicha qoldi. 170-180 kvadrat bo'ladi, lekin 2 etajli bo'ladi. Proyektini qo'ying og'a, mana bu yerga hozir tik proyektini polnich qursiz. Xullas mana shunaqangi proyektda uy tushyapti u yoqda. Самое главное, балкон жазы болады. Эр талап, та кофе ча, халатта чыгып, өрмөнгө карап, кофе ичиш. Шуну үчүн, азыр билмейм, 100 000 доллар сарфлашыбыз керек. Уже 17 000 доллар кайерге кетти, мен билмейм. Уже кетти, лекин ал иштима бөгөнү жок. Азыр 17 000 доллар кайерге кеткенди көрөсүздөр. Ишти яна башладык, трактор кирди, бузыш, музыш, кум болуп кеп төкүштү, шебин, короче, уягыны. Уже мен боронмадым, процессти телефонго алып кетилген. Азыр hamma процессти көрөсүздөр. Хуллас кийин бетон куюшка, şu евро подушка кылдык. Айтканымызда 11ге 9 бөлүм, адашмасам, 30 куб, 30 сантиметрди полный, демек, монолитный плита куйдук. Монолитный плита дедим, нема деди? Мен вообще түшүнбөйм. Короче, şu нерсе курулду. 2,5 тонна, демек, арматура кетти. Келе, мен тоже айтсам, строительствода энди кызык япам, энди түшүнүп барыпмын. Азыр şu жараянды биргеликте көрөмүз силер менен бирге. Мана иш башланды, Худо кооласа. Фундаментти
joyu, uyunu joyu bana tek sana diyor. Keyin ucu armatur, beton ama yok. Euro katuşka bu da bolası. Bana birinci gün üstü gödü. Yakumla yoyladı, zeyizge yoyladı. Ertege yana traktör işleydi. Armaturalı. Tekstil, trambovka, şlanglar, komünikasyon narsaları. Daha olursa bana narsalar kezdi. Kum geldi, taşal yaptı, hidroloj geldi. Работа идет, короче. Su bulan elektrikçisi ha? Buyam şu an? Bu tip elektrikçisi ilk köçede elektrikçisi var. He. Dağılıkı ben bu uygun, hapsiniz elektrikçisi var. He. Şeyden çıkıp yeterdi de uygun. Belde çi? Kanalizasyon turba. He, kanalizasyon turba. Baba, ha? Dinamik kriviş vişkdagi, bulan bitanelerde, şlanka. Yoldan kıradı hamla yok. Hamla aslında elektrikçisi bana kıradı. Hı hı. Şunu için zapas kırbağa koyup gittik. Berde. Berde. Suniki elektrisiniki. Yok. İkalası hem elektrisi var. Elektrisi. Bittası glavunu bir tane yayacağım. Bittası mamiyeden mangal dağılığı koyacak. Çünkü zapas kalın. He. Zapas kırar böyle. Bir uyuyor ki onu tarif edin. Zapas kalın diye. Uştavı kırdı karıç. Bunlar berde. Suda artı şeneleri. Çıkarış için. Plitanı takip montaj böyle yaptı kanalda. 99. Zaç kurtarış gerekti mi yok mu? Kanapa lapkalarını plitanı buldu. Kambuk'ta böyle yaptı, hangi bin hafta böyle yaptı. Niye armak burada? Kim beton kudak olasın? Şimdi garanti aslında değiliz. Şimdi hazır çeke uzunuz üyelerde 50 yıl garanti bir yaptı. 50 yıl garanti bir yaptı. Üzünüz üyelerde, takırıp satılındaki üyelerde 50 yıl garanti bir yaptı. Bir de ne mi iş kılınlı bırak, şundan kapırı vereyim. Berdi xudo xolasa mana traktor ishlatib, tekislatib. Qarochi o'ydinglar berdi mana. Kesib oldik. Kesib oldinglar yerni. Polni mana yer chiqartirib, kesib olinga. Ha. Aha. Bu yerda otib, kesib olib. Aha. Traktorda pisok yoydirib, trambovka. Nechta traktor ketdi pisok? Kamazda keldi, 20 kubali kamazda keldi, 6 kamaz keldi. 6 kamaz qum tashadinglar. Qum tashadik. Birinchi geotekstil tashlanadi. Tekstil bor, hammasi tashlangan, videosi ham tayyorlar qilingan. Birinchi kesildi. Bir sloy qum. Kim biotekstil. Aha. Undan ketdi yana qum, oxirisida shibyonka. Shibyonka. Shibyonka qancha ketdi berga? Shibyonka 20 kubas nima qildik? Nechta kamaz bo'ladi? Bir kamaz bo'ladi. Bir kamaz. Ha. 20 kubab
битиге тушалды, трамбовка яна. Ага. Ундан кетип апаловкалар куруп, пенофлекс яна бир слой пенофлекс койылды. Бир слой пенофлекс койылды. Ага. 5 сантиметрлик, 12 лик арматурадан каркасты окуп таярлап бетонга таярзалык кылды. 12 канча арматура кетти берге, брат? Бу жерде 6 метрликтен 290 дана. Ага. 3 метрликтен 130 дана. Общий hajmi qancha? Tonna. Hajmi tonna ko'rib ko'rmadim. Ha, tonna ko'rib ko'rdim. Va 2.5 tonna ketadi deb plan qiluvdik-da. Metri 1 metr 1 kilo chiqadi. Hmm. 12 likniki. Shunaqa. 2 etaj bo'ldi-da, polni. 2 etaj bo'ldi. Nech santimetrli beton quyiladi? 30 santimetr. 30 sant. Nechlik ana markasi bo'ladi-ku betonning? Marka 500. 500 lik. 500 lik beton qo'yadilar hozir. 500 lik qo'yadi. Tushunarli. Mana keyin turbalar ham turibdi-ku. Nima deydi u? Texnik pomeshchaniya. Aha. Mana bular nima u biroz? Mana bu. Bu texnik pomeshchaniya bo'ladi bu yerda. Elektrisituga, suvga. A, elektrisitva, suv, kanalizatsiya hammasi zaranya tashlanib ketdi-da tagilda, a? Ha, zapas bu tarafga, misol uchun besedka shashlik qiladigan xonalar bo'lsa ham, besedka qilsangiz, oddiy kabel tayyorlash uchun zapas tashlangan. Zaranya hammasi tashlanib ketilgan. Ha. Zo'r. Hozir mana nasos kelgan. Endi betonni kutyapmiz, a? Xudo xolasa beton. Beton kelsa quyiladi. Quyiladi. Shu bilan necha kunda bu tayyor bo'ladi bu yer endi? Xudo xolasa 5 kunda apolovkani snimat qilib olsa bo'ladi. 5 kunda apolovkani snimat qilib olsa bo'ladi. Zo'r. Xullas, bir o'yladim, karkasni dom qilamiz deb, keyin gazabeton, a? Gazabeton. Gazabetondan qurgan yaxshiroq. Gazabetondan qurgan yaxshiroq. Shunaqa. Endi material bo'yicha kimda imkoniyati bor, masalan, kimda gazablogi bor, sotiladigan, aloqaga chiqinglar, telefon nomerni qo'yaman. Kimda taxta bor, chiqinglar aloqaga. Kimda masalan, krishaga ketadigan narsa bor. Xullas, material masalasi, kimda materiali bo'lsa, qanaqa material bo'lsa, uy qurishga hammasini kelishamiz, olamiz. Elektrisitsiya masalasi bo'yicha, elektrika, santexnika, agar kimda qanaqa material bo'lsa, bemalol chiqinglar, kelishamiz, sotib olaman. Ya'ni, естественно, magazinlar arzonroq bo'lsa, sotib olib. Короче, shu maqsad shu, bu yil uy qurib tashlash. Shunaqa. Gap yo'q, brat, hozir beton kelsa, ko'ramiz uje. Ujarayondan qo'yib boramiz. Obязательно. Gap yo'q. Adushi, rahmat. Mehnatingizga rozi bo'linglar. Rozimiz aka. Gap yo'q. Zo'r. Nasos to'g'ri betonni mishalkadan beryapti, pastga qarab. Yerdan beton quyilyapti. Ya, he, qormaylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ketyapti mana dvijmish. Mana ikkinchi mashin keldi. Beton. Yiqilsa kontent bo'ladi-da. Qarang, qanaqa joy kirib kelyapti. Uy, uni qarang, uni qarang. Agar hozir yomg'ir bo'lar, kirmas. Qo'p ketadi. Moshinani ham quyib bo'lindi. 20 kub bo'ldi uje. Mana endi 3-chi moshina keldi. Hozir mana shu yerdan birorta moshin yiqilmasa bo'ldi, uni qaraylar qanaqa qilib qo'ydi. Kameraga tushmaydi. Qara, o'g'irda. Bu
Uklon ham bor, ha? Uklon bor, ha. Bu neçi tonna o'z ichida? 40 tonnadan ziyod. 40 tonnadan ziyod. O'zi obshe 120 tonna bo'lyapti da bu. Armatura neçi tonna ketdi? Armaturani bilmayman, anovga qarash kerak chekka. Ha. Bunda zayavka emas, bo'pti. Hatto bitta dizayner. Problema sazdavat qilmaydi da, bitta birga davomni topib ber, buni topib ber. Ko'rdingizmi, komplekt keldi, o'rda ketdi. Hamma joyimiz top-toza. Uchinchisini o'zi quyishni boshlanadi. Nihoyat betonni quyib bo'ldik. Chotki chiqdi. Endi bir hafta quriydi. Undan keyin boshlaymiz uyni. Nasos ham ketyapti. Bo'ldi, mana uy tayyor uje. Tagi. Hozir endi necha pul bo'lganini asl ko'rsataman, aytaman. Zarfaga, brat, rahmat. Qaraylarda, bez bosh og'ri, prosta joyni ko'rsatasizlar, tamom. Instrument, material. Тяжелая техника, hiç de bana öylemezler. Burası sokağını verasılar, tamam. Şuna gelin, 5 günde koyu verir işte bana, 5 gün. Ne bana iş kılın ben, gel verdi. Praktika oladı, ilk 3 günden, bir saat sonra. Bunlar geçti, ben apalokta yaparak, şiriyonka, armatura, burada bana zalıkta kılıyor. Ne kişi işledi? 4 kişi işledi. 4 kişi. Qo'shimcha kuch keladi. Kuchimiz yetmaydi. 10 kishigacha bo'ldi mana brat. Mana 1 million 30 kuba 12 lik armaturadan 2,5 tonna. Demak, nechidir mashin, qum, shebim, balo, bata hammasi bo'ldi mana 1 million rubl, brat. Abdushi. Ishga rozi bo'ling. Abdushi rahmat. Mazza qildi. Beton ham mana do'stlar, 400 lik. Marka 400 lik. Telefon nomerla qo'yib qo'yaman bollardikini. O'zimizni bolla jaydari ishda aytadi-ku, ko'tini gapirtiradigan. Nomerlarni pastga qo'yaman. Brat, bemalol sizga murojaat qilsam. Murojaat qilsam, bemalol gaplashib, topshirib topshiraman. Bizdikilarga skidka qilib beringlar aka. Siz tarafdan kelsa skidka bor aka. 10%. Kelishdik. Kelishamiz. Bundan tashqari nima qilasizlar? Beton quydinglar. Bu bay shuni qilib beramiz. Uy ko'tarasizlar. Uyni ham ko'taramiz, kovli qo'parni ham qilamiz. Yig'ib beramiz. Любой нәрсе. Криша йопы. Кайсы шо? Қанақа уйлар көтерасыз? Қанақа уйларды? Газоблок, егіп пішкен кірпіч. Хамасын. Тақтадан қыласыз? Каркасын домын қыламыз. Қыласыздар, а? Гап жоқ, брат. Рахмат. Сау болыңыз. Гап жоқ. Болла мені кетшіпті, хама нәрсе оны. Оны қарайлар. Құй бөлдік, а? Ішләрді құй бөлдік. Келішін қарай. Дақшат келіпті, ямғыр. Mana yomg'ir ham yog'ibordi. Shuni ish tugatdik, yomg'ir yog'ishini. Dahshat. Yomg'ir mana quyyapti. Biz sekin sam fikr bo'lib yo'l olamiz. Tabiatni qaraylar. Voy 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 voy. Mana u taraflarga hali o'tganim yo'q. Sizlar ko'rsatsam, farasqillar, uchastkada o'rmon bor. O'rmonning yo'g'ida daryo bor. A? Ha, o'rnatdimi projektorlarni? Ha. Mana betonimiz. Hamas chotki. Endi esa Peterga yo'l olamiz. Bismillah. Bugunga xudo bo'lsa katta ishni qildik.